Hammaga assalomu alaykum, akalar. Bugun Andijon soy Kabutar bozoridamiz. Hammani ro'za, Ramazon oylari muborak bo'lsin. Tutayotgan ro'zalaringlarni, qilayotgan ibodatlaringlarni Alloh dargohida qabul qilsin. Bozor обзор ini shu yerdan boshladik. Bu sochlarni egasi kim? Sochlar 200 ming deyapmiz. Aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ayomlar bilan aka. 200 mingdanmi? Yo'q, jupa. Jupi 200 ming. Bular sizdanmi? Tog'amik. Tog'aniki. 3 kunlik tog'on hech bo'lma akalar, pulini ayting. Akalar, 150 mingdan uchiryapsizmi bularni? Uchirgan yo'q. Pastdagi ham sizdan qopqonlar? Ha, telefon nomeringiz bormi, tog'a? Ishlatmaysizmi? Qopqon kimdan ekan? Qopqon akamiz tashlab ketdi. Tashlab. Qopqonlar ham chiqib Kelmadi, hamma tashlab ketadi. Tashlab ketaveradi. Akamizniki, uni oshnamizniki bor. Bozorda aylanib yuribdi o'zlari, ne tashlab tashlab. Ha, shuning uchun hali nomer bermayman, birovniki bo'lib qoladi. Bo'ldi, aka. Charchamayapsizmi? Rahmat. Rahmat, aka. Kam bo'lmang, aka. Xo'p bo'ladi. Kelaman hozir. Bular kimdan, aka? Xo'p, hozir qaytaman. Akalar, bu kimdan? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi. Aka, nechi puldan ekan bular? Na. Nechi puldan nechi pulgacha, aka? Ha, 250 dan 100 mingdan 250 minggacha. Aka, uchiryapsizmi, uchirmayapsizmi, aka, bular? Uchadigan zo'rlari bormi, o'yinchilari? Uchar ekan. Bolalar ekan, akalar. Aka, telefon nomeringiz nechi? 95lik. 95lik 533 0319. Aloqaga chiqa olasizlar yoqqaniga. Uchirib bera olasizlar bir qiziqqanlarga. Bozorini bersin. Akalar, yoqqaniga aloqaga chiqinglar. Akalar, yana bitta gap. Shu barakada ehtiyot bo'lib baraka qilinglar. Hali baraka so'zi uddasidan chiqish ham ancha qiyin bo'lib qoldi. Hozir ko'pchilik barakada hali baraka qilib turib qaytarib berib, apga berib, undan ko'ra baraka qilishdan oldin o'ylab turib, yo bo'lmasam ko'rsatadigan odamga ko'rsatib turib, keyin baraka qilinglar. Hali baraka qilib olib turib, birovga ko'rsatib, birovga yoqmasa, qaytarib olib kelib bersa, u meni fikrim, o'zimni fikrim, yaxshi ish emas. Shungacha ehtiyot bo'linglar, akalar. Og'ir botsa, xafa bo'lmaysizlar. Bular kimdan aka? Yaxshimisiz? Nechi puldan ekan, aka, bular? Sochlar 500 mingdan. Bu 1 million. Mana qiziltoshchi. Qiziltosh 1,5 million aka. Narmi, modami? Narda aka, modasi yo'q. Nar aka. O, hakkachi, aka? Aka 500 ming. 500 ming so'm. Telefon nomeringiz necha, aka? 33lik 169 169 13 67. 13 67 aka. Ota enalari o'zingizda bular? Hammasi bor uyda. Uyda hammasi bor ekan. Ko'rib, chiroyli Ola. qilib, mehmon qilib, Aha. chiroyli qilib berib, Ha, bo'ldi. Bozorini bersin. So'zlarni qiroli. Bozorini bersin. Chiroyli juvonlar ekan. Juvonlar chiqib qoladi. Chiroyli. Qishda baxtli. Barakasini bersin, aka. Mayli aka. Bozor. Bular sizdan emasmi? Egasi yo'q ekan, aylanib yuribdi. Oqlar kimdan ekan? Sizdanmi, aka? Yaxshimisiz? Bular nechi puldan aka? Modalar to'g'risi 1,5 million. Modalar 1,5 millionda? Ha. Bularchi? Moda to'g'risi. A, to'rovmi? Mana, akalar, hammasi moda ekan. Ana yoqqaniga aloqaga chiqinglar. Nar sizdan bular? Ha, na. Monar nechi pul? 2 million. Bular 2 million. Nargichi? 1,5 million. 1,5. Bu ham nar. Ha. Hakkalar sizdan? Hakkalarchi? Bular 3 million jupi. 3 million so'm jupi. Mo nar rosa chiroyli nar ekan, eski urug'lardan ekan. Icha mana suraylikchi, aka. Ko'rsataylik. Mana, akalar, eski urug'. Kampar oq. 2 million. Kamini qilib berasiz, aka, xudo xohlasa. Telefon nomeringiz nechi? 533 0071. 99lik 533 0071. 0071. Aloqaga chiqinglar, akalar. Aka, bozorini bersin. Bular kimdan ekan bular? Chinnilar? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi? Nechi puldan ekan bular? Mana ikkovi yurib kindilar. 700 ming deyapman, mana nardi 500 ming so'm. kili 500 ming. Chil 500 ming so'm. Telefon. Ha, Kunlarda tuxum chiqarib, ha, tayyor ekan xudo xolasa. Telefon nomeringiz necha aka? 92 93lik 893 893 24 24 23. Aka bozorini bersin. Shunaqa gaplar akalar, shu barakada jicha. Endi bitta men nimada emas, juda ko'pchilikdan eshityapman, shu barakada qaytish ko'p bo'lyapti ekan. Juda ko'pchilik aytyapti. Shungacha e'tiborli bo'laylik akalar. Bular kimdan ekan chuqurlar? Donasi 50 mingdan. Uchqurlari zo'rlari bormi ekan? Hammasi uchar. Telefon nomeri bormi? 50 mingdan, 50 mingdanmi? Uchqur zo'rlari bormi aka? Uchini ijolat qilmaydi. Uchini bera olasizlar, akalar mana shu yerda hammasi uchar ekan, konkretniy kaptarlar ekan hammasi. Uchini bera olar ekan. Aka telefon nomeringiz nechi? 91lik 601 54 14. Ko'pmi uchqurlari uyda ham? Ha, bemalol aka. Aloqaga chiqa olasizlar, uchqurga qiziqadiganlar uchirib bera olar ekan. Konkretniy ekan kaptarlar. Bular kimdan aka chilla? Yaxshimisiz? Yaxshiman. Nechi puldan ekan bular? 1 million. Mana shu eski oldingi seriyning chilla, petnisti chil. Shu oldingi eski urug'lar mana shu. Telefon nomeringiz nechi? Sizinglar ham sizdan ham? Ha, sizinglarni ham olaylik. Bular nechi puldan bular? 600 ming, 1 million. Kami bor. Tepada ekan sizdanmi? Ha. Telefon nomeringiz nechi sizni? 20 0 21 23 00. Aloqaga chiqa olasizlar akalar mana. Bola petnisti narimmi odami? Nar ekan. Yoqqaniga aloqaga chiqinglar. Sotilib ketdimi modasi? Bozorni bersa. Bular kimdan? Qoralar. Sizdanmi aka? Bular nechi puldan ekan? 500 ming, 400 mingdan. Uchiryapsizmi aka bularni? Uchiryapsizmi? Ha. Aka, telefon nomeringiz nechi? 99lik 648 03 23. Aloqaga chiqinglar akalar, kimga kerak bo'lsa. Aka bozorini bersin. Qoradumlar. Bular kimdan aka? Sizdanmi aka? Bular nechi puldan qoradum? Bular bir juft kattarog'ini aka 500 ming kami bor. 500. Yoshrog'i bor 300 ming kami bor deyaptilar. 300 ming kami bor. Hozirgi mana shu u tepada uchqurlar telefon nomerini oling akani. Aloqaga chiqa olasizlar. Aka yana bitta qaytarib qo'yaveraylik telefon nomerini. Aka 91 91lik 601 54 14. 54 14. Aloqaga chiqinglar aka, bozorni bersin. Xo'p aka rahmat. Sog' bo'ling siz ham. Bular kimdan? Hakkalar uchiryapsizlarmi hakkalarni? Konkretniy uchar ekan a? Nechi puldan ekan bular? Mayman aka nar dedingizmi? Jupi 300 ming so'm ekan. Telefon nomeringiz necha aka? Qoradum. Telefon ishlatmaysizmi? Ha, bozorini bersin, yaxshi pullar sotilsin. Bular kimdan uchqurlar? Aka yaxshimisiz? O'ynab uchadigani bormi? Bor, shu konservat postlari bor. Sochlar uchami? Telefon nomeringiz nechi? Telefon yo'q ekan. Telefon ishlatmaydi ekan. Bo'ldi. Oz aka, bozorni bersin. O mana novvotlar chiqibdi menga. Novvotlar chiqibdi. Novvot ishqibozlari chiroyli novvotlar ekan. Novvot kimdan? Sizdanmi aka? Yaxshimisiz? Novvotlar nechi puldan ekan aka? Jupi 1 200 000 so'mdan ekan akalar, chiroyli novvotlar. Nechta moda, nechta nar bu yerda? U ma'da yo'q ekanmi chekkada? Ha, 5 mingga oldi shagird. Bular yosh ekan. Nar ekan. U suv ichdimi, suv chachida. Aka, telefon nomeringiz nechi? Ha. Qiziqqan 99lik 789 46 04 aloqaga chiqaverasizlar akalar. Novvot ishqibozlari. Pastdagilar kimdan? Bular ham sizdan. Bular nechi puldan nechi pulgacha? Bular mol sotsa 1 million. Jupi 1 million. 300 ming so'm. Hakkalar 500 ming so'mdan berib yuborlar ekan. Hozirgi telefon nomeriga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Aka, bozorini bersin. Savdo bo'lyapti mana. Savdolar bo'lyapti вообще. Mana. Savdolar bo'lyapti, bozor zo'r bo'lyapti bugun. Bular kimdan ekan akalar? Bular savdo bo'lyapti. Chalg'itmaymiz. Bular kimdan aka? Yaxshimisiz aka? Soz yaxshimi? Teskari turyapti. Ha. Qoraza nardan boshlaydik. Nechi? Nechi pul? 1 million. Qizil to'shlarchi? 100 dollardan mana nar. Modami u? Ikkita nar, ikkita moda ekan. 1 million 1 million 100 dollardan ekan. Kamini qilib berasiz qiziqqanlarga. Kami bo'ladi-da, albatta. Xudo xohlasa. Telefon nomeringiz aytsin. Hozir men aql tualetda sizga. 95 95lik 334 Aha. 63 11. 63 11. Aloqaga chiqaverasiz. Aka, bozorini bersin. Mana aytgan. Bular kimdan ekan akalar? Akamizdan. Hop. Bo'l. Bular nechi puldan bular? Hech kim indamaganiga Chinnilar 100 dollar jupimi? Qoralarchi? Bular 400 ming. Uchirmayapsizlar bularni? Yo'q, mollar uchadi, mollar uchadi. Uchadi, ha. Hozirgi telefon nomeriga akamizga aloqaga chiqaverasizlar, aka bozorni bersin. Mana. Bular kimdan ekan akalar? Sizdanmi? Sog'ligingiz yaxshimi aka? Bular nechi puldan ekan narxlar aka? Ular 200 dollardan deyapti. 200 dollardan. Hozir qizil to'sh olib ketar ekan, shu moda mana shu? Bu ham moda, ono moda ekan. Bularchi? Moda. Nar, Ikkita moda. Ikkita nar, ikkita moda. Hakkalar nechi pul aka? Akalarda 600 dan deyapman. 600 nar moda, 600 ming so'mdan ekan. Soch sizdanmasi? Akamizdan. Aka, telefon nomeringiz nechi? Telefon nomeri. Telefon nomer 93lik 067 49 49. 067 49 49. Mana akalar aloqaga chiqinglar, mana shu moda chiroyli moda ekan mana shu. Endi mana qafas kichkina ekan, uncha ko'rinmayapti. Yosh ekan hammasi. Qo'llari katta, chiroyli. Mana shu chiroyli narsa ekan mana shu. Mana shu chiroyli ekan endi. Ko'rib olasizlar, tekshirib ko'rib olasizlar. Kaptar olayotganda shu tekshirib, ko'rsatib olinglar. Endi mabodo bilmay qolsanglar-da. Bular kimdan uchqurlar? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz? Uchiryapsizmi? Uchirmayapsizmi? Nechi puldan bular? 200 ming, Aha. o 70 ming deyapman. Aha. O 50 ming, 50 ming so'm. Qoralarchi? 150 deyapman. 150. Uyda ham bormi, ko'pmi? Yo'q. Masala. Telefon nomeri beramizmi? Telefon nomeri beramizmi? Berib. Ha, qiziqqanlar bo'lsa uchiraman deganlarga. Yo'q, lekin uchmaydi. Uchmaydimi? Aytib uchadi. Ha, uchqurlar. Endi bularni shu uchiradigan odamlar oladi. Uchqur zo'r bo'lsa telefon nomeri bersangiz, misol qiziqqanlar oladi. Qurilish yaqin-da. Ha. Qurilishga Ha, bo'ldi. Lekin bu yoqqa o'tadi. Yaxshi, sotilib ketsin, barakasini bersin aka. Uchqurlar. 150 ga berib yuboraman. Uchyaptimi? Uchirmaysan. Chuqur bo'lsa telefonim. Aka bozorini bersin. Mana shunaqasi ichkariga kirib ketamiz endi akalar. Bu korobkalarda har doimgidek juda ko'rinmaydi-da katta. Ko'rinishi qiyin. Endi kattalardan olib ketaveramiz endi. Ha, charchamayapsizmi? Hop, yaxshimi? Egalari yo'q, ammo bozor aylanib yuribdi, bitta yaxshi katta chiqib qolarmikin deb yurishibdi-da. Sizdan emas, uchqurlar, sizdanmi? O'ynab uchib yorib bormi ichida? Ha. Tirishchilik. Nechi puldan nechi pulgacha aka? Har xil. 100 ming, 70 ming, 50 ming har xil aka mana. Sizda ko'p ha aka. Telefon nomeringiz nechi? Telefon nomeri? Telefon shu. Aka uchishini bilmaydi ekan. Bular ham sizdanmi? Bitta hoji akaniki. Ha, hozir aka. O'zi yo'q. Aylanib yurib. Million deyapti oqlar. Ha. 3 million so'm deyapti ekan. Juvonani 600 ming kam. 600 ming so'm deyapti ekan. Narx navolarini bir qator bilib o'tib ketaveramiz. Aka, bozorni bersin. Sog' bo'linglar. Ha. Shu bolani o'zini ham oling. Ha. Qopqon so'raganlar uchun mana bir отдельный video ham qilganmiz buni. Yana qiziqqanlarga aka, qopqonlarning nechi pul? 40 mingdan ikki qavat setkaligi. 2 qavat setkaligi 40 ming so'mdan. Buni pochta ham qilib bera olasiz aka. Ono tayyor ekan mana. O yog'ochlari bilan 8 talikmi bu? 8 talik. Ash tayyori 500 mingmi? 10 taligi bor. 500 ming so'm. Ha, mana bu turgani mana uzun qopqon 10 taligi nechi pul u? 600 ming so'm. Aka, telefon nomeringiz nechi? 90 lik. 545 545 47 41. 47 41. Aloqaga chiqa olasizlar qopqon istaganlarga. Pochta qilib bera oladi ekan akamiz. Aka, bozorini bersin. O'zbekiston bo'ylab доставка bor ekan. Mana ha. Kam bo'lmay aka. Mana savdo bo'lyapti. Kaptarlar chiqibdi. Endi biz bezovta qilmaymiz, savdo qilishyapti ekan. Mana shu yerdan olib ketamiz endi. Hormanglar. Yaxshimisizlar? Sog'ligingiz yaxshimi aka? Ro'zalar bilan o'zinglar ham. Ha, rahmat. Aka, narxlar nechi pul ekan? Mo bizdan xolos. Ha. Tog'aga olib chiqdim, ko'raydi o'zi. Ha. Soqib ochdi. 1,5 million kami bor. 1,5 modami? Moda, juvona moda. Moda 1,5 million. Chiroyli ekan. Mollar to'g'ri ekanki, 1 million aka chiqib oldi. Telefon nomeringiz nechi aka qiziqqanlarga? 97 lik 39 97lik 39 42 50. 42 50. Agar bozorini bersin, nasib qo'shilganlarga. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Ha, nasib bo'lib qolsa telefon qila olasizlar. Ha, chiroyli hakkalar ekan mana, ha. Hakkalar chiroyli ekan, ha. Telefon nechi pul bu? 100 dollar ikkovi. Ikkovi 100 dollar. 100 dollar ekan. Oh beryapti aka. Ama chiroyli ekan bu. Mana narimi? Bu modasi. Bu modasi, ha? Nari juvon edi, endi sayrab endi pallashdi. Qo'shdi nar. Lekin moda chiroyli moda ekan. Moda chiroyli moda ekan. Gap yo'q. Qiziqqanlar qora hakka ishqibozlari aloqaga chiqinglar, telefon nomeringiz nechi? 93lik. 93lik. 82 782 91 31. 91 31. Aloqaga chiqinglar akalar. Aka, bozorini bersin. Sog' bo'ling. Mo Ro'sha kimdan? Boshmi? Moda. Juvona. 1,5 million. Bular egasi ketib qoldi bularni. Akamiki, ha. Ha. Narxini aytmabdi menga. Mana Bo'ldi. Aylanib yuribdi-da, kaptarlar rosa chiqibdi-da hozir. Olyapti chamamda. berib berasan 90. Hozir. Ha, bo'ldi. Mo Oxvosh akamizga aloqaga chiqaverasizlar kimga qiziq bo'lsa. Ro'shan Ovod ikkovi chamamda juft shekilli, bular juft shekilli. Nar ikkovi ham nar. Ikkovi ham nar ekan. 97 39 42 50 telefon ko'raveradi. Men to'g'ri ekamga aloqaga chiqaman. Bo'ldi. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerini beraverar ekan. Kimga qiziq bo'lsa. Uchqurlar kimdan ekan? Egasi. Ha. Ha, bozorga rosa kaptar chiqibdi-da, nariyada olishyapti rosa. Bozor bo'lyapti. Ha, bugun yaxshi. Bular kimdan aka? Uchiryapsizmi? Chuqur zo'rlari bor. Uchqurlar ekan mana. Ana narakan ham ana. Ha. Bular nechi puldan uchqurlar? Ular puli 250 ming deyapmiz. Mahalla. 250 ming so'm. Hakkachi? Qizil akamiz 200 ming kami. 200 ming so'm. Uchqurlar ekan, uchiraman deganlar. Aka 70 ming so'm. 70 ming so'm. Aka, telefon nomeringiz nechi? 97 97lik 219 219 73 77. Zo'r uchadiganlari bor. Eshikda uchirib bera olasiz. Uchirib berilaver ekan. Uchqurlari bor ekan. Aloqaga chiqinglar akalar. Bozorni bersin. Bular kimda? Sizdanmi? Sog'ligingiz yaxshimi aka? Charchamayapsizmi? Chilla nechi puldan ekan? 300 ming so'mdan. Uchirmayapsizmi? Uchirmayapti ekan. Ne telefon nomeringiz nechi? 99 lik. 533 24 90. 533 24 90 91 ekan. Aloqaga chiqinglar. Uchirsanglar omma uchadi. O, malla ham moda ekan ha shu malla. Malla moda ekan. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Uyda ham rosa chilla ko'p, sotilaveradi. Chilla ko'p ekan ha. Ko'rib, yaqiniga aloqaga chiqa olasizlar akalar. Bozorini bersin. Mada ham chaptar bor ekan, mana shularni ham olib qo'yaylik. Hakka ishqibozlariga hakka ishqibozlari. Aka, под вопрос mi bu? Ha, yo'q, egasi aka bo'lay hozir insonlar hozir tashlab ketdi. Ha. Qarab turing deb. Ashunga. Ha, chiroyli ekan. Narisi 300 ming. Foydalansa beraverar ekanda. Hakkalar sizdanmi? 500 500. Qoratosh qopqon moda. Qopqon moda. Bu nechi pul bu? Qoratosh 150 ming so'm. 150 ming so'm. Uchiryapsizmi aka bo'ladi? Uch bo'yni. Uchi bo'yni. Mana modasi uncha o'ynaydi, lekin mana shu qolgani uch bo'yni mana sochdan bo'ladi. Ya'ni uchi bo'yni edi ekan akalar. Telefon nomeringiz nechi? 90 90 lik 211 211 52 50. Uchirib bera olasiz? Uyda ham bormi? Uyda ham bor. Hozir Bor ekan. Messigalangan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Uchirib bera olar ekan akalar. Aloqaga chiqinglar, aka bozorini bersin. Endi ichkariga kirib ketamiz akalar. Bu tomoni don bozor, tovuq bozor, mana shunaqasasiga. Bu yog'i keng, endi bepayon. Bu yerda aylanamiz desak, ammo ancha vaqt ketadi, ha. Hammasini bir chekkadan olaylik desak, ana. Tovuqlar ham serob, xo'rozlar, hindular, ulg'ulalar hammasi bor. Mana shu yerdan endi kaptar bozorda olaveramiz endi. Mana bu uchqurlar akamizdan o'ynab uchib yorib bor. Nech puldan nech pulgacha mol ha? Buni ham ishqibozlar rosa ko'pda. 50 ming so'mdan qo'yiq suyuq Hammasini olaman desa 50 mingdan. Hammasini olaman desa endi arzonroq ham qilib bera olasiz uni. 40 mingdan ham berib yuboraverar ekan. Bular kimdan, sizdanmi? Bular nech pul? Oq nech pul mana? 200 ming so'm. Pastdagilar ham sizdan ha? Pastdagilar ham. Hakkalar 500 ming so'm mana. Hakkalar 500 ming so'm. Endi bular ham arzon, o'ziga qarab aloqaga chiqa olasizlar. Aka, telefon nomeringiz nechi? 91lik 480 63 43. Akalar aloqaga chiqinglar, bozorni bersin. Bular ham sizdanmi? Bular nechi puldan bular? 2,5 million. 2,5 million. Oqnar 1 million. 1 million so'm. Bu ham 1 million. 1 million so'm. Kami bor. Hop, Kelishadi. kamini qilib beradi aka. Aloqaga chiqinglar akalar, hozirgi telefon nomeriga yoqqaniga aloqaga chiqa olasizlar. Bular ham sizdanmi? Bular nechi puldan? Soch 4 million qo'shdi ular. Qo'shtiqlar 4 million. Modasimi mana? Oldidagi moda. Modasi. Mo 1,5 million. 1,5 million so'm. Narigi. Buni modasi chiroyli moda ekan. Jicha oldida tuv kelmabdi-yu, lekin ha, lekin istarasi bor. Har qalay. Kamini qilib berasiz aka bular. Hammasini kami bor, kelishadi. Aka bozorini bersin. Uchkurlar egasi. Egasi kim bo'ladi? Egasi yo'q. Oqlar kimda? Egasi yo'q, bozor aylanib yuribdi-da. Bularni ham egasi yo'q ekan akalar, hech kim yo'q bu yerda. Hech kim qaramayapti. Bularni ham egasi yo'q mana bu yerda. Har qalay. Bular kimdan aka? Bizda. Aka, yaxshimisiz? Juvonalar nechi puldan? Jupona 1,5 million, mana 3 million, mana 600 ming. 600 ming. 3 million chillar. Chilla 3 million so'm. Jupi 3 million so'm ekan. Aka, telefon nomeringiz nechi? 476 91 91 lik 476 07 08. 07 08. Moda chiqyaptimi bu? Ha, mana o tovoq. Ha, bir tovoq ekan bular ham, bu moda chiqsa kerak. Aloqaga chiqa olasiz aka, bozorini bersin. Mana shu orqa tomon qolib ketmasin, doim qolib ketib qolyapti ko'proq. Mana shu orqa tomonni olib qo'yaylik. Bu hakkalar kimdan aka? Chukurlar. Egasi yo'q. Bu chilla kimdan? Chilla egasi yo'qmi? Chiroyli chilla chiqib qopti manga. Chamamda hani Muzaffar akamdan shekilli bular. Muzaffar akami? O'zi aylanib yurib shekilli bozorda. Bular kimdan bular? Buni ham egasi yo'q ekan. Ularni ham egasi yo'q. Ularni ham egasi yo'qmi? Bular kimdan ekan bular? Buni ham egasi yo'q. Egasi yo'q. Hay, juda ko'pini egasi yo'q ekan. Bu bozorda bir pasda tugatib qo'yamiz shekilli buni qara. Hayot aka, charchamayapsizmi? Tuzukmisiz? Rahmat. Aka, narxlar nechi pul? Serpanlar nechi pul? 800. Ana narigi orqadagi modami? Bu nechi pul moda? Moda 1 million kami bor. Moda 1 million so'm kami bor. Balota ko'z ekan mana shu. Balota ko'z. Balota ko'z ekan. Bu nechi pul balota ko'z? 200 dollar kami bor. 200 dollar kami bor. Bu uchkurlar endi. Mana juvona nechi pul? Juvona 1,5 million kami bor. Juvona 1,5 million so'm kami bor ekan akalar. Moda u ham. Shu. Juvona ham. Juvona ham moda ekan. Modani ham figuralari chiroyli ekan mana shu modani. Ha, arzon kelibdi shekilliga. Yo'q, bu O'zingizda chiqqan. O'zimizda chiqqan. Mono ham o'zimizda chiqqan. Modikari ham o'zimizda chiqqan. Hammasi. Dehqonchilik. Ha, shuning uchun. Chiroyli ekan mana. Iloji boricha tiniq qilib olib berishga harakat qilyapman. Yoqqaniga aloqaga chiqa olasizlar akalar. Telefon nomeringiz nechi? 94 043 Aha. 57 07. 57 07. Yoqqaniga aloqaga chiqinglar akalar. Bozorni bersin Hayot aka. Sog' bo'ling. Endi mana shu yerdan ketdik endi. Bu qo'shto'lar kimdan aka? Sizdanmi aka? Yaxshimisiz? Ro'zalar bilan. Bular jupmi bular? Yo'q, jupmas, juplasa bo'laveradi. Juplasa bo'laveradi, juppas ekan lekin. Nechi pul ekan narxi? 250 deyapti. 250 dollar. 250. Uchirmaysiz? Yo'q, uchirmagan. Telefon nomeringiz nechi aka? 88 88 166 166 89 88. 89 88. Aloqaga chiqinglar, qo'shta ishqibozlari aka bozorini bersin. Juvonalar kimdan ekan bular? Sizdanmi aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Bular nechi pul ekan narxlari? 400 dollar deyapti. 400 dollar. Bular bir tovoq olmasa? Yo'q. 400 dollar. Oyoqlari rosa baland, paypoqlari ham chiroyli ekan mana shu. Juvonalar yosh. Mana akalar, sizlarga tiniq qilib olib beryapman, figuralarini ko'ringlar. Chiroyli ekan. Bular mo nar chiqadimi mana aka? Nar. Bunisi moda. Parlasa bo'laveradi bir bular. Ha, opuka. Opuka ekan, juplasa bo'lmaydi ekan, отдельный. Bunga boshqa nar, bunga boshqa moda solish kerak mana. Oyoqlarini ko'ringlar, akalar. Aka, telefon nomeringiz necha? 93lik 250 05 00. Ota enalari ham o'zingizda, aka. Ota enalarini ko'rib, yoqqaniga aloqaga chiqinglar. Ha. Aka, bozorini bersin. Sog' bo'ling. Hormanglar, akalar. Ro'zalar bilan charchamayapsizlarmi, tuzumsizlar? Rahmat. Bular kimdan ekan bular? Jupi 2 million. Sizdanmi? Jupi 2 million so'm ekan. 3 million. Ha, juplar 3 million. 4 million ekan, 3 oldi. Mana juvona 1 million. Mana. Ha. Mana Bu narichakadagi moda. Mana moda, mana nar ekan. Lekin mana nar bo'lakcha ekan. Chiroyli nar ekan. Figurasi ham chiroyli ekan mana shuni, akalar. Yosh ekan nari, aka. 1 yashardan o'tdi. 1 yashar. Nechi pul deyapsiz mashinani? Mana shu nar chiroyli. Yoshiga yetibdi. Mana qaranglar. Chilko'z ekan, katta, figurasi ham chiroyli ekan. Sizlarga ham yoqyapti, akalar, istarali kaptar. Istarali. Bu ham nar ekan. Lekin mono kaptar chiroyli kaptar ekan. Bu modasi ham yosh ekan uni. Endi birinchi. Endi birinchi tuxumini qo'yibdi mana. Akalar, telefon nomeringiz nechi? 90lik 060 Moda ekanmi, uka? 69 69. Aloqaga chiqinglar, yoqqan bo'lsa, akalar, bozorini bersin. Ha. Mana shunaqa bozorlarga chiqib qoladi. Shunaqa qilib ko'paytirib yuboriladi. Ishqibozlar. Bular kimdan ekan? Iqbol aka, assalomu alaykum. Ro'zalar bilan charchamayapsizlarmi? Iqbol aka, tuzukmisiz? Rahmat. Nech pul ekan? O nar. 400 dollar, biri 150 dollar, biri 100 dollar. 100 dollar, 150 dollar, 400 dollar nar. Yosh ekan a nar, ha? Bor serpar juvonlar. Serpar ekan. Telefon nomeringiz nechi? 94lik 94lik 103 38. 103 10 38. Aloqaga chiqinglar. Rahmat. Iqtisodingiz yaxshimi? Ayollari baland ekan mana shuni ham. Yosh ekanda, yoshlar ekan. Aloqaga chiqinglar yoqqaniga. Mana ham savdo bo'lyapti, bozor bo'lyapti. Hamma parvozlar, parvoz aka ukalar hammasi mana shu yerda. Aka, hormang. Yaxshimisiz? Ro'zalar bilan. Rahmat. Aka, nech puldan ekan bular narxlari? Modalar 2000 dan. Nar 2000. Modami mana? O, mashalloh. 2000 dollardan. O nar. Moyam moda ekan, bitta nar ekan hozir. 700 dollar ekan bu moda. O narni bunday haydaylikchi, bir ko'raylikchi oldini. Ha, bo'ldi. Mana serpar ishqibozlari. Hayot aka, telefon nomeringiz nechi? 99lik 499 72 10. Mana. Mana akalar, serpar ishqibozlari aloqaga chiqinglar. Bular kimdan bular? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bular juppa tayyor. Nech pul ekan juppa? 500 dollardan ekan donasi. Telefon nomeringiz necha, aka? 545 90lik. 90lik 545 0107. 0107. Aloqaga chiqa olasizlar, aka, bozorini bersin. Nimadi? Mana shu nar chiroyli ekan. Mana shu kimdan ekan bular? Aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Aka, mana shu nar nechi pul mana? 500 dollar. Buni jupi qaysi, aka? Jupi yo'q. Yak. Bitta moda bor. Ha, u moda nechi pul? 200 dollar deyapti. Narlar nechi pul qolganlari? 400 dollar. 400 dollardan. Abdurashid aka, sizdanmi? Abdurashid aka, nomeringiz nechi edi? Yo'q, telefon ishlatib. Telefon ishlatmayapti ekan. Bog'ishamolda seshanba, shanba bozorda ha. O'taverasizlar. Lekin mana narx chiroyli ekan. Gap yo'q ekan, chiroyli ekan. Yoqdi menga ham. Sizlarga ham yoqdimi akalar? Kampar na. O'zini ham bitta отдельный обзор qilib qo'yamiz, xudo xohlasa. TikTok, Instagram, YouTube'larga joylaymiz. Aka, telefon nomeringiz nechi? 97lik 473 77 47. Aloqaga chiqaverasizlar yoqqanlarga. Bu pastdagilar kimdan? Bu ham sizdan. Bular nechi puldan? Donasi 1,5 million so'mdan ekan. Monar ekan, unar. Mana moda ekan, mana u. U ham moda ekan. Bir hozirgi telefon nomeriga aloqaga chiqaverasizlar. Bozorini bersan aka. Nimadi? Bir to'p oqlar. Mo qizil toshlar kimdan aka? Qizil toshlar bizdan. Sizdanmi aka? Bular nechi pul ekan narxlari? $500 deyapmiz jupini. Jupi $500. Pastdagi sizdanmi? Bizdan pastdagilar. Pastdagidan ham bir yo'l olib ketavering. Pastdagilar ham bizdan. O nar nechi pul uni nar? Bormi chekaleymi? Ha, $400 deyapman buni. Chekadagi $400. Mana moda ekan ha? Ha, u moda u. U nechi pul u? U ham mana shunaqa. Yanida narchi uni? Mana deylar $500 u. $500. Mo modami mana? U moda u. Aha, Uni 200 deyapman. 200. Mo narchi? Bundan ham 300. 300. Moda ham 300. $300 ekan mana. Bu ham 300. Bular 300. 300 dan hammasi. $300 ekan mana. Mana naram chiroyli ekan. Allalarni. Narigi narida ham bitta haydaychi aka, maylimi? Ke jonivor. Mana. Endi bu yerda kaptar ko'p ekan, shunga figuralari ko'rinmayapti. Ha. Mana hozirgi mana chekada turgan nar. Hammasi bir tarafga o'tib oldi mana. Akalar ko'rib yoqtirganinglarga aloqaga chiqinglar akalar. Mana moda ham chiroyli moda ekan mana shu. Hammasi yaxshi, ayoli, stoykali narsalar hammasi. Telefon nomeringiz nechi aka? 93lik. 93lik 428 28 14. 28 14. Mana akalar ko'rib eshitib olaverasizlar. Aka bozorini bersin. Bu tomonda qafasda kaptar qolmadi. Endi mana shu tomonga o'tib ketamiz akalar. Qiziqqanga yoqtirganinglarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shundan davom etamiz mana. Mana ham oqlar, qo'shtoqlar. Yulinganmi bular? Ha, uni yulib qo'yaveraman. 3-4 kun bo'ldi, chiqib yotibdi, endi mancha-muncha. Uzunmi? Yo o'rtami? O'rtami? Narxlar nechi pul ekan aka? $150. $150 dan. Kamparlar $150 dan. Qo'shtoqlar jup ekan-a? Jupi ham bor. Ha. Telefon nomeringiz nechi? Telefon nomeri yo'q ekan. Bozorini bersin aka. Charchamayapsizlar. Ularda ham egasi yo'q. Ularda egasi yo'qmikin ularda? Egasi yo'q ekan ularda. Ularda egasi yo'q ekan. Men sizlar bahona men ham aylanib chiqyapman bozorda maza qilib. Akalar, ular kimdan ekan bular? Egasi yo'q ekan. Sizdanmi aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Nechi puldan ekan bular? Moda 3 million, narlar 2 million. Moda 3 million, narlar 2 million. Telefon nomeringiz necha aka? 76 76. Aka bozorini bersin. Aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Retro tog'a, charchamay. Yaxshi. Bular narxlar nechi puldan aka? 2 milliondan. 2 million so'mdan. Modalarchi? Moda ham, nar ham 2 million so'mdan ekan mana akalar. Kampar, eski ruh, kaptarlar. Mana ko'ringlar. Pastdagi ham sizdanmi? Pastdagilar ham akamizdan. Bular nechi puldan? Bitta nar. Jupi 5 million. Jupi 5 million so'm ekan bular. Ha. Mana shular ham chiroyli nar ekan mana shu ham. Axiralashib qoldi-yu. Ha, mana shular ham chiroyli nar ekan. Mana. Akalar aloqaga chiqa olasizlar. Moda qaysim bilan ju? Bu yakka. Yakkami? Jup. Mana shu moda ham chiroyli ekan, mana shu moda ham akalar. Ikkalasi. Kamini qilib berasiz, tog'a? Kamini qilib berar ekan. Telefon nomeringiz nechi? 94lik. 94lik 357. 388 40 57. Aloqaga chiqa olasizlar akalar. Mana shu nar bilan mana shu moda chiroyli ekan. Moda ekan. Yoqqaniga aloqaga chiqinglar. Moda ekan shu. Ulug'bek akam ukollarni qilyapti. Alohida video qilamiz. Hozirgi kunda kasalliklar bo'yicha 3 kun akam ham shu yerda ekan. O'rtoq olib ketdi, o'rtani olamiz endi. Mo kimdan ekan mo kapta? Na, sizdanmi aka, yaxshimisiz? Nechi pul ekan? Jupi 1200. Modasi nariyadami? Mono modami bu? Moda ekan. Serpan moda ekan. Narkalli ekan, chiroyli ekan kapta. Figurasi ham chiroyli ekan. Narini nariyoqqa olib ketishibdi. Aka, telefon nomeringiz nechi? 99lik 615 615 0108. Aka bitta haydab olasizmi? Bunday qilib. Teskari qarab turibdi-da. Nari ketib qolganiga. Ha, akalar. Figurasi ham chiroyli ekan, kaptardomi? Aylanib kelinglar. Polvon kaptar ekan. Ko'z tegmasin. Ikki oy ham kampa. Ha, вообще figurasi go'zal ekan mana. Sizlarga ham yoqyaptimi akalar? Kommentariyada yozinglar o'zinglar fikringlarni bozor haqida, bozordagi kaptarlar haqida. Hammani kuzatib, javob vaqtida yozolmashim mumkin. Kommentariyalarga javob yozolmashim mumkin, lekin hammani kommentariyalarini o'qiyman, imkon qadar o'qishga harakat qilaman, ko'rib chiqaman. Xudo xohlasa mana narini ham olib kelsa yaxshi bo'lardi. Bir tashlab ko'rardik narini ham. Narini qayerga tashadi? Ha, mana narni ham bitta video qilamiz mana akalar. O nar ekan, mana shu nari bilan 1200 dollar ekan mana. Kampar ekan mana bu. Figura ekan kapta. Sizlarga ham yoqyapti akalar mana. Mana akalar. Mana. Mashalloh, mashalloh. Ko'z tegmasin. Shaxsan men o'zimning fikrim, mana kaptar menga yoqdi mana shularni. Gap yo'q ekan. Sizlarga ham yoqqan bo'lsa, kommentariyada yozinglar akalar. Buni отдельный mana TikTokka ham, Instagramga ham qo'yamiz inshaalloh. Hozir ulgurib bo'lsak, sotilib ketmasa. Ko'pchilik ko'ryapti buni. Sizlar ham tomosha qilib, maza qilinglar akalar. Hammaga nasib qilsin. Bozorini bersin. Hozirgi telefon nomeriga aloqaga chiqa olasizlar. O'rtani davom ettiramiz. Bular kimdan ekan? Egasi hozirgi kaptar tomosha qilyapti, ishonaveringlar. Buni kimdan ekan bu? Egasi yo'q. Hamma mana ishqiboz aka-ukalar hammasi aylanib yuribdi. Bularni ham egasi yo'q. Akalar mana sizlar bilan bozorni maza qilib aylandik mana. Shu yerda obzorni yakunlaymiz. Chiroyli kaptarlarni Instagram, TikTok, YouTube kanallarga yana отдельный obzorini qilamiz. Bizni Instagram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar, xursand bo'lamiz. Like-ni ayamaysizlar degan umiddaman. Borliginglarni his qilib turaman. Inshaalloh bizga bitta motivatsiya bo'ladi. Motivatsiya bo'ladi, xudo xolasa. Hammanglar sog' salomat bo'linglar. Xonadoninglardan fayzi baraka arimasin. Sog' bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha, akalar.